Kunti mashina olibdimi? Billat. Amca, Gentra oldim. Gentra, ho, Gentra, yo, yo. Kunti harom iflos. Nimasi? Gentra oldim deysanmi? Gentra oldim deb maqtanish kerakmi endi? Shu o'ynash kerakmi? Nimani? Ko'tingiz kuyaptimi ya? Mani ko'tim ko'ymaydi. Man siz mani hozir Hozir siz ko'tingizni kuydiramanda, meningda mashina, mashina mening, hozir ko'tingizni kuydiraman. Hamsa, ko't kuyaptimi? Ko't kuydiryaptimi? Buni tekida nima bor? Man ko'tim qizib ketyapti. Nima bor buni tekida? Sidini tekida pechka qo'yib ko'mir yoqyapman ko'ting tekiga. San qisdanmi? Ha, Sani qisdanma san. San qisdan. Sani san man kredit olib bo'lsa ham, katta olib ko'ting tagiga gaz balon qo'yib yoqaman. Qisdanmasan? San man san bilan o'yin qilmayman. Man san Ey, hamsa, ey, ko't yomon qo'ydim yomon. ko't bu. San qalbim tekida ilon saqlab yurgan ekanman.